yomonlik qila olmaydi. Toki Xudo o'shani qildirib turar ekan. Nega Xudo qildiryapsan menga yomonlik? Bu yomonligini men qiynalyapman desangiz, qiynalish hissini ham Xudo berib turibdi sizga. Fikrlaringizni ham, yomon fikrlarni ham Xudo berib turibdi. Ashunda ey Xudo, sen aytganing bo'lyapti. Senga o'zimni topshirdim. Ertaga nima bo'lishi ham sendan, kecha nima bo'lgani ham sendan, hozir nima bo'lishi ham sendan topshirdim senga o'zimni. Desangiz, yengil bo'lib qolar ekansiz. Hech topshirib ko'rmagansizlar bunaqa. Bir topshirib ko'ring-da. O'ylab ko'ring shuni. Ertaga nima bo'lishi ham Xudodan, u odamdan emas. Hozir bo'layotgani ham Xudodan, u odamdan emas. Kecha bo'lgani ham Xudodan, u odamdan emas. Sizga yomonlik, og'ir botgani ham Xudo sizga botqizgan shu. Mana, bandan endi sen nima deysan? Menga bo'ysunasan, ey Xudo, sen qilding, senga yutqizdim. Senga tan berdim. Men xohlaganim bunaqa narsa xohlagandim, lekin sen bunaqa berding. Demak, sen xohlaganing to'g'ri. Sen menga berganing to'g'ri. Men xohlaganim bermading. Seni izmingda bu. Men urushmayman, men isyon qilmayman. Bermadingmi so'raganim? Demak, sen shuni nima uchundir to'g'ri deb bilibsan. Meni sinyapsan. Senga yutqizdim. Tan berdim senga. Bo'ldi. Voz kechdim xohishlarimdan sen uchun. Voz kechdim obro'yimdan sen uchun. Voz kechdim haq bo'lishdan sen uchun. Voz kechdim maqsadlarim va orzularimdan sen uchun. Sen berganingga roziman. Sen berganing eng to'g'risi. Deysizmi? Yoki bo'lmasa, "Ana so'ch meni xafa qildi, hammani oldida obro'yimni to'kdi, meni sharmanda qildi" deysizmi? Bu deyilishdi masala. Ana qarang. Biz yo Xudodan ham narsa deymizda, lekin birovni oldida biz obro'yimizni to'kib qo'ysa, qilib turamiz o'sha odamni. Xuddi u odam qildi deb o'ylaymizda. Yo'q, u odam qilmadi. Xudo uni ko'ngliga solib, meni ko'nglimga soldi. Agar u menga yomonlik qilsa ham deydi, lekin Xudo shuni menga ko'rsatmay tursa edi, men bilib yuraverardim. U ustimdan kulib tursa ham, hammani oldida meni sharmanda qilsa ham, men bilib yuraverardim. Yaxshi emas, yaxshi deb yurardim, Xudo bildirmasa. Qarang, demak u odamda emas, hammaga Xudoda. Ana shunaqa hammasi Xudodan ekan. Xudo senga tan berdi. Norozi bo'lmayman, kurashmayman, kuzatmayman, haliga qarshi chiqmayman senga. Senga yutqizdim deb ayta olasizmi yo'qmi amalda? Yolg'on takasiga kirsa gapiramiz. Ammo voqea Xudodan deymiz tilimiz ichida. Voy, bu gapga biz ustamiz. Hamma narsa Xudodan deymiz. Birov bizni jam odamlarning oldida bitta sharmanda qilsin, o'sha sharmanda qilgan odamni burnini ishqalab tashlaymiz. Rassosini chiqarib, qasd bilan yuramiz mana shunday. To'g'rimi? Xotinimiz yoki erimizni odamlarning oldida bizni sharmanda qilib qo'ysin, yaqalardan ushib tashlaymiz. Qarang, chunki xotinimizda da gap yoki erimizda da gap. Xudoda emasda. Xudo bunga erk berib qo'ygan. Xudo buni taqdirda o'zi xohlaganday qiladigan qilib qo'ygan deb o'ylaymizda, esimiz yo'qda bizda. Bu ham bor yo'q taqdirda, bu ham bor yo'q Xudoning bandasi. Ana shunaqa qilishini Xudo ko'ngliga solmasa, qila olmasdi. To'g'rimi? Har biriga oyat bor. Qarang, Xudo aytgan-ku, va Inson surasi 30-oyat. Takvir surasi 29-oyat adashmasam. Men xohlagandan boshqa narsani xohlolmaysan deyapti. Qarang. Siz shu gapni gapirishni xohlashingiz, Xudo xohlagan uchungina gapira olyapsiz. Xudo xohlagan uchun gapir. Agar siz gapirmayman desangiz, Xudo gapirasan deb turgan bo'lsa, siz to'xta, men ongli ravishda to'xtatdim, gapirmayman deya olmaysiz, chunki Xudo gapirasan deb turibdi. Qarang, bu dunyoda hamma bo'layotgan voqea Xudoning ismi bilan. Endi biz hozir agar sizlar hozir musulmon bo'lmaganinglar deydi, ateist bo'lganinglar deydi, yoki bir bola yana materialist bo'lganinglar deydi, yoki xristian bo'lganinglar deydi, men o'sha din tilida, o'sha sizlar aytayotgan o'sha yo'nalish tilida aytib berardim.
agar men olimman, men ilmga ishonaman, ilmga sig'inaman deganingizda edi, men o'sha ilm tilida aytib berardim sizga. Lekin Xudoga shukr, hammamiz musulmonmiz. Bugun shuning uchun islom dinida bilgan bilmaganimcha ustozlardan o'rganib olgan gaplarim, har bir gapimning dalili bor. Endi aytishingiz mumkin, men uni kechira olmayapman deysiz. Men aytaman, qanaqa kechira olmayapsiz desam, kechirish kerakligini tushuntiribman deysiz, to'g'rimi? Tushuntiribsiz kechirish kerak. Lekin miniyag'imdan ketmayapti-da deysiz, to'g'rimi? Miniyag'ingizda bor-da, to'g'rimi? Shuni ko'rsangiz nervingiz chiqib ketyapti-da, to'g'rimi? Shu voqeani eslasangiz, shuni eslasangiz nervingiz chiqib ketyapti, to'g'rimi? Bu esa bu hech qanaqa sizni kechirmasligingizga tegishli emas bu hissiyot. Biz buni kechirmayapman shuning uchun shekilli men jahlim chiqib ketyapti deyapsiz. Yo'q. Bu kechirishga tegishli emas. Siz kechirish kerakligini tushunsangiz, hamma narsa yaratuvchidanligini bildingiz va ichingizda kechirish angladingiz va kechirish xohishingiz paydo bo'ldimi? Demak, siz kechiribsiz. Bu kechiribsiz. İchingizda kechirmoqchisiz-ku. Demak, siz kechiribsiz o'sha. Bitta mana hissiyotingizga quloq sol, hali kechirmadim shekilli deb o'ylamang. Bu boshqa narsa. Bu hissiyotni kechirishingizga umuman daxli yo'q. Hozir aytib beraman nima bu, qarang. Mana misol uchun biz hozir siz bilan bir odamni olamiz yoki bir Pavlov degan bir amaki eksperiment o'tkazganda, o'sha eksperimenti g'alati bo'lgan, qarang. Boyagi Pavlov mana shunday bitta kuchukni olgan, qizil svet yoqqan, kuchukka ovqat bergan. Yoki zvonok chalgan, chit zvonok chalganda ovqat bergan. Yana chit zvonok chalganda ovqat bergan. Yana chit zvonok chalganda ovqat bergan. Yoki bitta rasm ko'rsatganda ovqat bergan. Rasm ko'rsatganda ovqat bergan. Rasm ko'rsatganda ovqat bergan. Endi men 3-4 xilni aytyapman, shu sizlar yaxshi o'zingizlar bilan bog'lab olishlar uchun aslida zvonok bo'lgan. Endi qarang. Yana haligi bitta odamni oldiga kelganda, bitta odam bu kuchukni oldiga kelganda ki ovqat bergan. Boyagi odam kelganda ovqat bergan. Odam kelganda ovqat berganda boyagi kuchuk, boyagi rasmni, zvonokni, ovozni yoki rangni yoki boyagi odamni ko'rganda ovqat kelar ekan deb dumini qimirlatib, so'lak bezlari ishlab, ichida xursandchilik paydo bo'lgan. Keyin Pavlov aytgan, "Ya, bu odam boyagi rang, zvonok, rasm bo'lganda kuchuk ovqat kelyapti deb o'ylab qoldi. So'lak bezlari ishladi, oshqozon shirasi chiqdi. Demak, biz bunda o'sha odamga, rangga, ovozga, rasmga refleks hosil qildik, odat hosil qildik. Endi degan qiziq, biz shu odatni teskarisini hosil qila olarkanmizmi? Xursandchilik, ovqat yeyishni o'rniga jahl, nafrat, qo'rquv hosil qila olarkanmizmi deb boyagi qizil svetni yoqib, zvonok chalib, rasm ko'rsatib, boyagi odam oldiga kelganda, kuchuk yana ovqat keladi deb turganda, jit deb to'kirgan. Kuchuk tushunmagan. To'kurdi, ay degan. Keyin yana bir ertasi kuni ham xuddi shunaqa qilib yana to'kurdirgan. Ertasi kuni yana shunaqa qilib yana to'kurdirgan. 5-6 tadan keyin boyagi kuchuk, boyagi svet yonsa, zvonok chalsa, boyagi odam kelsa, boyagi rasmni ko'rganda, idor dumini oyog'ini orasiga tiqib, hozir to'kuradi yana deb qo'rquv boshlagan. Va darrov qo'rqishni boshlab, deyishni boshlagan. Hatto to'q urmagan rostda. Lekin boyagi kuchukda o'sha to'q urayotganda bo'lavergan. Keyin boyagi svet yana yoqqan, yana boyagi odam yana kelsa, yana kuchuk to'q uradi deb qo'rqavergan. Qancha ko'p bo'lgan sari shuncha to'q urmasa ham kuchuk o'sha to'q uradi degan fikr bo'lgani uchun boyagiga nisbatan qo'rquv kuchayavergan bo'ldi. Qarang. Keyin boyagi eksperimentator endi yana qizil svet yoqib, zvonok chalib, odamni olib kelib oldiga rasmni qo'yganda, endi bu safar ovqat bergan yana. Kuchuk tushunmagan, hozir to'kirish kerak, to'kuradi deb qo'rqib turgan, qaltirab, lekin unda qarasa ovqat deb qilib ovqat yegan. Qo'rqib. Keyin yana xuddi svet yoqib, zvonok chalib odam kelgan, rasm bo'lgan, yana ovqat bergan. Yana ovqat yegan. Yana boyagilar bo'lganda yana ovqat yegan.
4-chi, 5-sida kuchi qizil svit yoqishi bilan dumini qimirlatib, hozir ovqat keladi deb zvonok chalgan, odam kelgan, rasm turgan, hozir ovqat kelar ekan deb xursand bo'lib, ovqatni yeyishga tayyor turgan, xursand bo'lib turgan. Qarang, shuni keyin Pavlov shartli refleks degan. Endi odamlarda ham siz boyagi odamdan xafasiz. O'ylasangiz ichingiz og'riydi. Nega? Siz chunki boyagi odam bilan bo'lgan voqeadagi og'riq, boyagi odamdan bo'lgan nafrat, hissiyot, kechinmalar boyagi odamning basharasi bilan sizda bog'lanib qolgan. Va boyagi odamning basharasini eslasangiz, boyagi og'riq uyg'onyapti. Basharasini eslasangiz, og'riq uyg'onyapti. Siz undan xafa bo'lsangiz ham, bo'lmasangiz ham, u bilan yomon voqealar bo'lsa ham, bo'lmasa ham, agar men sizga hozir biron bir odamni ko'rsatib, bitta to'kurdirsam, biron bir odamni ko'rsatib, bitta qo'rqitsam, yana bitta odamni ko'rsatib qo'rqitsam, shu odam ko'z oldiga kelsa qo'rqaverasizda. Shu odamni eslasangiz qo'rqaverasizda. Ichingizda mana bu yetisida boyagi odamni yoki voqeani eslasangiz, mana yog'ish yomon bo'lib ketaveradi. Ana qarang. Tushuntira oldimmi? Mana nima uchun siz boyagi kechirmayotgan odamingizni eslasangiz, ichingiz mana bo'lib ketaveradi. Mana nima uchun bo'lib ketaveradi. Tushuntira oldimmi? U kechirish kechirmaslikka tegishli emas. Refleks paydo bo'lib qolgan prosta. Lekin siz ongingiz bilan kechirmoqchisiz. Lekin refleks paydo bo'lib qoldi. Xo'sh, refleksni nima qilamiz endi? Buni keyingi dasturimizda kursga kelsanglar aytib beramiz. O'zini o'chiringda endi. Ana. Kursga kelsin deb to'g'rimi?